Farg'ona yo'lining qatnov qismi o'pirilib tushdi. Farg'ona viloyatida yo'lning qatnov qismi o'pirilib tushgani sababli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda viloyat yo'l harakat xavfsizligi axborot xizmati xabar berdi. Xabarga ko'ra, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yo'lning qatnov qismi o'pirilib tushganligi aks etgan foto xabar boshqarma tomonidan o'rganib chiqildi. O'rganishda 1-fevral kuni 4K923 Yaypan Rabqon Besharig Chilmahram avtomobil yo'lining 25-kilometrida yerosti sizot suvlarining yo'l qoplamasi ustiga to'plangani natijasida o'pirish sodir bo'lganligi aniqlangan. Qayd etilishicha, mazkur holat shu kunning o'zida kerakli kuch vositalar yordamida bartaraf etilib, avtomobillar qatnovi tiklangan. Yo'ldagi nosozlik tufayli sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi natijasida Nexia rusumli transport vositasi haydovchisi dastlabki ma'lumotga ko'ra yengil tan jarohati olgan. Ma'lum qilinishicha, hozirda ushbu holat yuzasidan Besharig tumani ichki ishlar boshqarmasi tomonidan o'rganish ishlari olib borilmoqda.